Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Hayrat Uz kanali. Sizga yaxshi yangiligim bor. Bu videoni iloji boricha tuzuroq olishga harakat qildim. Xullas, Fransiya prezidenti Macronning ahvoli juda ham hozirgi kunda yomon ahvolda. Ma'ruzaga chiqqan paytida hali ma'ruzasini boshlamasdan turib, uni qattiq yo'tal tutishni boshladi. Juda ham qattiq yo'tal tutyapti. Boshi og'riyotganini ham shifokorlar ta'kidlashmoqda. Ma'ruzasini oxiriga yetkaza olmadi. Yarmigacha ham bora olmadi ma'ruzasini. Tezda ma'ruza bo'ladigan joyni tark etdi, shifoxonaga yo'l oldi. Endi uning ahvoli qanday bo'ladi? U tirik qoladimi yo o'ladimi? Bunisi qorong'u. Lekin uning ahvoli hozirda juda ham yomon ahvolda. U koronavirusga chalinganmi yoki bu boshqa kasallikmi? Bu haqida to'liq ma'lumotni bizga hali Fransiya axborot agentligi bizga ma'lumot berganicha yo'q. To'g'risi, Macronning ahvoli juda ham yomon ahvolda. Agar ishonmasanglar, mana bu videoni tomosha qilib o'zlaringiz guvoh bo'linglar. Marhamat, sizlar uchun qo'yib beramiz. Je vais essayer d'aller au bout. Deuxième chose, on l'a vu ce matin à travers le campus. On tient les distances, mais je pense m'étouffer avec ça. Mana do'stlar, videoni ham tomosha qilib bo'ldingiz. Fikrlaringizni albatta kommentariyalarda kutib qolaman. Shu qatorda yana bir nimani aytib o'tishim kerak. 2 kun oldin Fransiyada qasddan uyushtirilgan qotillik yuz berdi. Fransuz bir erkakni qasddan o'ldirib ketishgan. Buni guvohlar aytishmoqda, musulmon inson qilgan deb guvohlik berishyapti, lekin buni aynan musulmon qilganmi yoki fransuz qilganmi, bunisi qorong'u. Nima uchun bunday deyishyapti? Chunki qo'lida pichoq ushlab olgan bir erkakni ko'rib, erkak uni o'ldirmasdan oldin, jabrlanuvchini o'ldirmasdan oldin Allohu akbar deb baqirib, yugurib unga borib pichoq tiqqan va voqea joyidan siz g'oyib bo'lgan, uni hali topish olganicha yo'q. Uni yuzlari hammasi niqob bilan berkitilgan bo'lgan. Bu endi nima desam bo'ladi? Bu yoki bir musulmonlarni fransuzlarga yomon ko'rsatib qo'yish, yoki buni atayla fransuzlar qilgan bo'lishi ham mumkin. Chunki agar haqiqiy musulmon Xudoni tanigan inson, menimcha bu ishni qilmagan bo'lar edi, agar u terrorist bo'lmaganda. Bu haqida to'liq ma'lumot to'g'risi bizda yo'q, bizga ma'lum bo'lgani faqatgina hozircha shular. Keyingi videoroliklarimizda prezidentni ahvolini qo'ldan kelguncha sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz, albatta keyingi videoroliklarimizda. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Har bitta fikr men uchun muhim. Albatta, YouTube kanalimizga iltimosizlarda obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lar edim. Bundan keyingi dolzarb yangiliklar bilan ko'rishguncha deymiz. Hammangizga xayr do'stlar, sizlar bilan Hayrat Uz kanali bo'ldi.